xitoyda tayyorlangan vaksina o'zbekistonliklarda sinovdan o'tkaziladi o'zbekiston jtel zavodi hududida yuz bergan tartibsizlik bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan endi ishchilar jazoga tortiladimi pandemiya hali davom etayotgan bir paytda sog'liqni saqlash vaziri o'zgarmoqda deputatlar yangi vazir nomzodini tasdiqlaganlar qoramolchilik bilan shug'ullanayotgan fermerlardan yangi yig'im undirish taklif qilinmoqda endilikda o'zbekistonliklar oltin quymalarini sotib olishlari mumkin o'zbekiston xitoy fanlar akademiyasi mikrobiologiya institutida yaratilgan vaksina klinik sinovining 3 bosqichida ishtirok etadi bu haqda innovatsion rivojlanish vazirligining bo'lim boshlig'i feruza xo'jayeva kun nashriga ma'lum qilgan xo'jayevaning so'zlariga ko'ra vaksina sinovining 3 bosqichini o'zbekistonda o'tkazish bo'yicha kelishuv imzolangan va ushbu bitimga ko'ra xitoy kompaniyasi klinik sinovlarni 5000 nafarga yaqin o'zbekistonlik talabgorlar o'rtasida o'tkazishni o'z zimmasiga olgan ayni shu maqsadda vaksinani tayyorlash ustida ishlagan bir guruh xitoylik olimlar 6 noyabr kuni o'zbekistonga kelishi kutilmoqda feruza xo'jayeva agar sinovlar muvaffaqiyatli yakunlansa o'zbekiston vaksinani imtiyozli narxlarda sotib olishi va mazkur vaksina markaziy osiyoning boshqa davlatlariga aynan o'zbekistondan tarqatilishini ma'lum qilgan qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi 21 oktyabr kuni uzbekistan gtl zavodida yuz bergan ishchilar tartibsizligi yuzasidan jinoiy ish ochilganini xabar qilgan xabarda ishchilar xizmat xonalariga ommaviy tartibda jamiyatda o'rnatilgan axloq odob qoidalarini qasdan mensimasdan bezorlik yo'li bilan kirib kompaniya xodimlarining xizmat xonalariga kirish eshiklari va deraza romlarining oynalarini qo'llardagi tosh va temir jismlar bilan qasddan urib sindirib yaroqsiz holga keltirgani aytiladi boshqarma keltirilgan zarar miqdorining umumiy qiymati to'rt yuz sakson million so'm ekanini qo'shimcha qilgan va kuzatuv kameralari ko'zdan kechirilib tartibsizlikka aloqador ishchilar jinoiy ish doirasida so'roq qilinganini bildirgan yigirma birinchi oktyabr tongida zavod qurilishida ishlayotgan ishchilar oshxonaga kirishda yuz bergan texnik muammo ortidan norozilik bildirgan va oqibatda qurilish hududida tartibsizliklar yuz bergan edi 24 oktyabr kuni voqea sodir bo'lgan hududda matbuot vakillari bilan suhbatlashgan mas'ullar mehnat sharoiti bilan muammolar mavjud bo'lganini tan olib ishchilar jazoga tortilmasligi aksincha ularni qiynayotgan muammolar hal etilishini ta'kidlagandilar qani birorta vrachma prokurorga bermagan o'nlab vrachlarni formaga tiqilgan joyda bundan avval zangiota maxsus shifoxonasidagi vaziyat og'irligini ta'kidlab mas'ullarni koyigan abduhakim hojiboyev mamlakatning yangi sog'liqni saqlash vaziri bo'lishi kutilmoqda deputat rasul kusherbayev hojiboyev nomzodi oliy majlis qonunchilik palatasi tomonidan tasdiqlanib qaror prezidentga yuborilganini ma'lum qilgan hojiboyev hozirga qadar sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlab kelayotgan edi koronavirus bemorlari davolanayotgan zangiota maxsus shifoxonasidagi holatni keskin tanqidga tutishi ortidan hojiboyev jamoatchilik e'tiboriga tushgan edi pandemiya xavfi hali tugamagan bir paytda endilikda sobiq sog'liqni saqlash vaziri alisher shodmonov nega ishdan olinayotgani sabablari hozircha ochiqlanmagan ammo pandemiya davri davomida shodmonov rahbarligidagi sog'liqni saqlash tizimi jamoatchilik tomonidan ko'p bor tanqidga tutilgan edi veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi tomonidan tayyorlangan yangi prezident farmoni loyihasida 2021 yil 1 yanvardan boshlab chorvachilik yo'nalishidagi fermer xo'jaliklaridan yillik umumiy daromadining 0.5% foizi miqdorida yig'im undirish taklif etilmoqda farmon loyihasida undiriladigan yig'imlardan to'liq hajmdagi tushumlar veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi huzuridagi veterinariya xizmati va chorvachilikni rivojlantirish jamg'armasiga yo'naltirilishi ko'rsatilgan monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi esa chorvador fermerlarga yangi yig'im solinayotganidan e'tiroz bildirgan quymalar sof oltindan tayyorlangan ikkinchi noyabrdan boshlab markaziy bank o'lchovli oltin quymalarini tijorat banklari orqali sotuvga chiqargan markaziy bankning ma'lum qilishicha quymalar navoiy kon metallurgiya kombinati tomonidan sof oltindan tayyorlangan va ular aholining investitsiya hamda jamg'arish imkoniyatlarini kengaytirishga xizmat qiladi vazniga qarab oltin quymalarga uch million so'mdan 32 million so'mga qadar narx belgilangan